Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabin do'stlar. Fitness sirlari ko'rsatuvi yana efirda. Bugungi ko'rsatuvimiz o'zgacharoq, sababi bugun fitness klubimizda Farg'onadan kelgan mehmonlarimiz bor. O'rta Osiyo, O'zbekiston va jahon chempionati sovrindori Dilshod Niyozov boshchiligida sportchilarimiz qatnashyapti. Bugungi ko'rsatuvimizni ular bilan muloqotda olib boramiz. Demak, hozir sportchilarimiz kardio mashqlarini bajarishyapti. Bugun fitness klubimizda mana Dilmurod aka ham ishtirok etayotgan ekanlar. Dilmurod aka, assalomu alaykum. Shu kardio mashqlari haqida mutaxassis sifatida bir fikrlaringizni bildirsangiz. Har qanaqa jismoniy tarbiyani o'zi asosida kardio mashqlari turadi. Bu kardio deganda o'zi otidan yetib turdi. Kardio deganda yuragiga yuklamalarni to'g'ri berish hisoblanadi. Agarda to'g'ri kardio mashqlarini bajarish to'g'risida gapiradigan bo'lsak, birinchidan 40 minutdan kam qilingan har qanaqa kardio mashqlari unaqa yaxshi samara bermaydi. Birinchisi. Ikkinchisi, kardio mashqlari deganda nimani tushunish kerak? Kardio mashqlari deganda birinchi bo'lib pulsni shu butun mashq davomida birinchi bo'lib minimal o'sha pulsda ushlab turish. Har bir odamni minimal va maksimal pulsi bor. Masalan, uchun o'sha 220 dan siz odamni yoshini olib tashlab, keyin -20 qilsangiz, o'sha eng minimal o'sha nagruzkasi kelib chiqadi ular odamni. Shuni bermasa, masalan, unda yog'larni parchalanishi yoki o'sha kerakli bo'lgan bizaga samarani olishimiz juda qiyin bo'ladi. Har qanaqa o'sha sport bilan shug'ullanuvchi odam, mayli kasal bo'lsin, yo sog'atdan bo'lsin, professional sportchi bo'lsin, kardio mashqlarisiz hech qanaqa narsaga erishib bo'lmaydi, erisha olmaydi ham. Endi qarang, bu kardio mashqlarini bir xil fitness klublarda shu yugurish yo'lakchalari bo'lmaydi, velotrenajyorlar bo'lmaydi. Shunaqa unchalik yaxshi sharoitda bo'lmagan sport zallarida kardio mashqlarini qanday bajarish mumkin? Kardio mashqlari mana zinadan qilish mumkin. Eng yaxshi narsa hammada zina bor. Zinadagi o'sha step deb aytiladi, o'sha step bo'yicha qiladigan kardio mashqlari yaxshi hisoblanadi. U yuragiga eng ko'p yaxshi nagruzka beradigan bo'ladi. Ну, buni hisobida, конечно, albatta qo'lda puls hisoblaydigan qanaqadir anjom bo'ladigan bo'lsa, u yaxshi. Bo'lmasam, odam 10 sekund yoki 15 sekundda o'zini pulsini kontrol qilib turishi kerak. Lekin hozir ko'p trenajyorlarda nimaga maqtaymiz? Trenajyor yaxshilik. Trenajyorda mana hozir ham shu yugurish yo'lakchasida yuragining urishini doimiy ko'rsatib turadigan monitor bor. O'sha monitorga qarab turib, o'zingiz har doim yuklamalaringizni to'g'irlashingiz mumkin. Va yoki hali kardio mashqlarini yana mutaxassis yoki odamlar maslahat berishadi, uni yuklamalarini oshirib, yuqori natijada sportga erishmoqchi bo'lgan odamlar uchun impulsli kardio mashqlar beriladi. Bunda maksimal pulsga olib chiqib, keyin to'xtatiladi nagruzka, o'sha minimal pulsga tushguncha sekin-sekin-sekin harakat qilib turiladi. Puls minimal tushgandan keyin yana impuls berib, yana yuqori ko'tarib. Bu juda samarali hisoblanadi. Bu sportchilar uchun, sog'lom odamlar uchun yoki masalan, o'sha semirib ketish hozir metabolik sindromlar deb ko'p aytamiz. Shunaqa kasalliklarda eng ayniqsa yaxshi bo'ladi. Agar yuragi yaxshi bo'lsa, kardiolar upражnenialaridan eng maksimal samara olganda bir oyda odamlar 3-4 kiloni faqat kardio mashqlardan tashlaydi. Masalan, mana hozir fitness zalida mana mashqlar o'tkazyapmiz. Bular muskullarni yaxshi qilish uchun, muskullarga yuklama berib, muskullarni katta qilish uchun yaxshi bo'ladigan bo'lsa, teri ostidagi yog'larni bu mashqlar orqali yo'q qila olmaysiz. Teri ostidagi yog'larni faqat kardio o'sha mashqlar orqali yo'q qilish mumkin. Ayniqsa, kim atletika bilan, kim bodybuilding bilan shug'ullanuvchilar uchun kardio mashqlari juda zarur hisoblanadi. Dilshodjon, charchamayapsizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dilshodjon O'zbekiston ko'pkari chempioni, Markaziy Osiyo, Osiyo chempioni va jahon chempionati sovrindori, Farg'onalik yigit, Qo'qonlik. Bugun mana Farg'onadan sportchilar bilan fitness klubimizda shug'ullanishyapti. Dilshodjon, Farg'onadan qancha sportchilar shu
musobaqaga qatnash darajasiga yetib shug'ullanishmoqda hozir. Avvalambor assalomu alaykum. Hozirda o'sha bodybuilding sportiga qiziqish har yilgidan ko'ra ko'proq, ya'ni yosh bodybuilderlar qiziqishni boshlashyapti. Bu yil 15-iyunda Farg'ona viloyat ochiq chempionat bo'lib o'tdi. Shunda yosh bodybuilderlarimiz, ya'ni har doim o'sha tashqi mana Jizzax, Namangan, Toshkentdan kirib kelishardi. Hozirda bo'lsa o'zimizni Farg'ona viloyati, Bog'dod, Beshariq, Qo'qon va o'z navbatida Farg'ona viloyatida yosh bodybuilderlarimiz qiziqishi tobora ortganini sezdik. Chunki yosh atletlar soni juda ham ko'p edi. Shundan mana bizni yoshlar o'rtasida va kattalar o'rtasida, masterlar o'rtasida o'zimizni Shukur aka degan akamiz chempion bo'lishdi. Masterlar o'rtasida ham chempion bo'lishdi. Undan tashqari shogirdimiz Abdumalik ikkinchi o'rin va birinchi o'rinni qo'lga kiritdi. Demak, Farg'onada aynan shu bodybuilding sporti tobora rivojlanib bormoqda. Dilshodjon, mana mashqlarni boshladik. Shu tanani orqa qismidagi mushaklariga ko'pchilik ham so'raydi, shu turnik mashqlari bo'yi o'stiradimi? Turnik mashqlari nimaga foyda beradi? Yoki uy sharoitida turnik, brus mashqlarini qilsam chiroyli ko'rinishga ega bo'lamanmi? Siz mutaxassis sifatida aynan shu turnik va brus mashqlari yoki uy sharoitida qilinadigan qandaydir maydonlarga chiqib fitness klubga kelmasdan qilinadigan mashqlar yaxshi samara beradimi? Nima deb aytasiz? Avvalambor shu har bitta yosh sportchini yoki yosh ukalarimizni sportga bo'lgan qiziqishi uy sharoitidan bo'lib boradi. Ya'ni biz ham o'z yoshligimizda o'sha turnik, ajmani, brus, presslar qilib, keyin sekin o'sha yoshimiz yetgandan keyin 16-17 yoshga yetgandan keyin o'sha sport zallarga chiqishni boshlaganmiz. Aynan ko'pchilik aytishadiki, o'sha aynan shu tosh bilan shug'ullangandan keyin bo'y o'smay qoladi. Tosh bilan shug'ullangandan keyin odamda har qatidagi o'sha muskullarga zarar yetishi mumkin deyiladi. Bu mutlaqo noto'g'ri narsa. Tushundik buni, lekin uy sharoitida turnik bruslarni qilib, sizdagi chiroyli qomatga ega bo'lish mumkinmi? Bitta gap bilan. Albatta, buni imkoni yo'q, ilojisi yo'q. Har bitta mushakka alohida ishlashimiz kerak. Shuning uchun albatta fitness klublarida murabbiy bilan shug'ullanish tavsiya etamiz. Tushunarli. Xo'p, hozir bular tanani orqa qismidagi mushaklarga ishlashyapti. Keyingi mashqligi nima? Buni necha martadan bajarishdi? Hozir birinchi mashqimiz turnikda mana takrorlayapmiz. Ya'ni 10 martadan 3 qayta takrorlaymiz. Ya'ni keyingi mashqimiz? Keyingi mashqimiz engashib gantel mashqlari bilan tiyaga mashqini bajaramiz. Keyingi mashqimiz qanaqa mashqni bajaramiz? Navbatdagi mashqimiz gantel bilan tiyaga mashqi deb nomlanadi. Buni ham 10 martadan 3 qayta takrorlaymiz. Demak, bu ham xuddi shunday. Tananing orqa qismidagi mushaklariga o'sirishga yordam beradi. Assalom. Xo'p. Bitta savol bor edi. Shu mening yoshim 15 da, vaznim 56 kilo. Shu menga shu mashqlar zararli emasmi? Vaznimni oshirish uchun nima qilishim kerak? Demak, mutaxassis sifatida
Avvalambor ukamiz bugun birinchi mashqqa kelibdilar. Ukamizning vazni 56 kg bo'lsa, ukamizga yengil-yengil hamma mashqlarni bir hafta 15 kun mobaynida tosh ko'tarmasdan trenajyorlarda bajarishni tavsiya etamiz. Ko'pchilik ukalarimiz aytishadiki, bir oyda 6 kilo vazn, 10 kilo vazn, 15 kilo vaznga oldim deb aytishadi. Bu mutlaqo noto'g'ri va organizmga juda jiddiy ta'sir qiladi. Ukamizni shu agar bir yaxshi ovqatlar bilan oqsilga boy, uglevodga boy ovqatlarni bir kunda 5 mahal, 6 mahal iste'mol qilib, vaznlarni 3 kg, 4 kg oshirsak bo'ladi. Bu bir oyda. Bir oyda 3 kg, 4 kg o'sha tabiiy yo'l bilan, ovqat ratsioni bilan va to'g'ri trenovkani o'sha mutaxassis trener bilan oshirsak bo'ladi. Xo'p, endi sizning mutaxassislik shu ish faoliyati davomingizda, murabbiylik davomingizda mana shunaqa 15 yosh 56 kg bo'lgan sportchilar o'zgargani bo'lganmi? Qanchalik o'zgarish bo'lgan yoki shu shogirdlaringizning ichida shunaqa sportchilarimiz bor? Mana hozir aynan o'rinli savol bo'ldi. Mana shu kelgan shogirdlarim hammasi 55-56 kilo vaznda, o'sha 15-16 yoshda kelishgan yigitlarimiz. Hozirda mana ko'rib turibsizlar, o'sha mana Abdumalik, Sherzodbek va Bekmirzo, bular hammasi O'zbekiston chempionlari, o'zi O'zbekiston chempionlari bo'lib yetib chiqdi. Biz ukamizga ham to'g'ri yo'lni ko'rsatamiz, to'g'ri tavsiyalarni beramiz. Ular hozir necha yosh bo'lishdi? 15-16 yoshdan kelishgan bo'lsa, necha yil vaqt mobaynida shunaqa ko'rinishga kelishdi? Hozirda Sherzodbek, bular hammalari bir yoshda, ya'ni tengdosh 20 yoshga kirishgan. Bu 4 yildan beri natija qilib kelishyapti. Mana 2 yil o'sha shug'ullanib kelishdi va 3-chi yildan uje o'sha ustoz musobaqaga olib chiqing, musobaqalarga olib chiqing, musobaqalar ko'rib mana chempion bo'lib yaxshi qaddi-qomatga ega bo'lishdi. Demak, yillar kerak bo'lar ekan. Qanchada vazn olishim kerak degan fikrga shu shoshmasdan aytganingizdek, ovqatlanishni to'g'ri qilib va mashg'ulotlarni to'g'ri qilib o'ylaymanki, hech qanaqa jarohatlarsiz bular musobaqaga chiqdi. To'g'ri yo'lda ketishyapti. Boshqa sportlardan farqi shundaki, ukajon, bizning sportimizni bir oyda yoki 2 oyda mana shu qaddi-qomatni juda katta qila olmaymiz. Boshqa sportda, boksda bo'lsa yoki zudoda bo'lsa, o'sha bitta mashqini natija qilish uchun yoki o'sha bitta harakatni takror-takror qilinsa, o'sha qaysidir joyda bir yaqqol ko'rsataladi o'sha nimasini. Lekin bizning sportda har bitta muskullarga alohida-alohida nagruzka berishimiz hisobiga, uzoq yuklama berishimiz hisobiga uzoq vaqt ketadi va katta sabr iroda talab etiladi. Xo'p, endi hozir bu ukamiz nima mashqlarni bajarsinlar mana birinchi kelgan kunlari. Birinchi darsimiz, ya'ni ukamizga avvalambor 10 minut chigal yozdi mashqlar, ya'ni bo'yindan boshlab oyoq uchigacha bo'lgan chigal yozdi mashqlari va 15-20 daqiqa yugurish yo'lakchasida mashq bajarishadi va o'z navbatida qorin mushaklariga presslarni tavsiya qilamiz va o'z navbatida turnik, brus, ajmani va shunga o'xshagan yengil mashqlarni 10 martadan 3 qayta. Demak, bularning mashqlari yengil mashqlarni bajarish.
Demek Dilshodjon keyingi mashqimiz haqida ma'lumot. Yani 3-chi mashqimiz yana badanni o'sha orqa mushaklariga bag'ishlangan mashqimiz. Ya'ni o'sha aynan o'sha yosh bodybuilderlarimiz xohlagandek yelka qafasim, ya'ni ko'krak qafasim, arqa mushaklarim keng bo'lishini xohlaydiganlar, o'sha mana shu mashqimizni, Tiago blok mashqimizni 12 martadan 3 qayta takrorlashni tavsiya etamiz. Orada siz suv ichishni qanaqa tavsiya etasiz sportchilarga? Aynan, juda ham to'g'ri savol bo'ldi. Har bitta yosh sportchilarga suv ichish zarur. Har bitta faqat yoshlarga. Yo, faqat yoshlarga emas. Hamma yosh bodybuilderlarga, hamma shug'ullanib turganlarga suv ichishni tavsiya qilaman. Bir kunda o'sha tana vazniga qarab turib, eng kami 5 litrdan 7 litrgacha suv ichishni tavsiya etaman. Chunki suv har bitta muskul to'qimlarimiz suvdan tashkil topgan bo'ladi. Agar muskullarimizga kerakli miqdorda suvni bermasak va ichgan, yegan ovqatlarimiz o'sha muskullarga, ya'ni o'sha kletkalariga to'liq kirib bormaydi va muskullarimiz xohlagandek o'smaydi. Tushunarli. Bular qachon suv ichadi? Hozirgi vaqtda har bitta takrordan so'ng xoplab ichishadi. Birdaniga to'yib ichgandan ko'ra xoplab ichilgan foydaliroq hisoblanadi. Tushunarli. Endi bizni Telegram manzilimizga kelgan savollarni sizga berib qo'ya qolaman. Suhrob savol beribdilar. Assalomu alaykum. Mening yoshim 16 da. 2 yildan beri sport bilan shug'ullanaman. Orada 3 oy uzilish bo'ldi. Lekin mushaklarim hech qachon shug'ullanmagan insonlarnikidek bo'lib qoldi. Yana boshidan boshlashim kerakmi? Sizni fikringiz? Avvalambor rahmat Suhrobjon savolingiz uchun. Agar siz o'sha 2 yil muntazam shug'ullangan bo'lsangiz, sizda muskullarda ya'ni pamyati bo'ladi, ya'ni muskullarda mushaklar xotirasi bo'ladi. Ya'ni siz men o'sha 2 oy 3 oy tanaffus qilgan bo'lsangiz ham, mushaklaringiz yana boshlasangiz juda ham tez tiklanadi va siz o'ylagan narsa 3 oyda emas, balki 1 oyda tiklanib, yana eski qaddi-qomatga erishasiz. Bo'lishi mumkin. Xo'p, hozir nima qanaqa boshlasinlar mashqlarni? Shu yangi boshlagandekmi yoki o'sha vazirlarda davom etadi? Albatta, yangi boshlagandek boshlash kerak. 1 hafta 10 kun mobaynida va 1 hafta 10 kundan keyin yana o'zlarini og'ir vazirlariga, ya'ni sekin-sekin kilogrammlar va quvvatlar yetgan holatda sekin-sekin qo'shib boshlashni tavsiya etamiz. Bo'ldi, tushunarli. Demak, bu mashqimizdan keyin endi keyingi mashqimiz ham bor, adashmasam. Keyingi mashqimiz 4-chi mashqimizga o'tamiz. Dilmurodaga yana bir savol bizga juda ham ko'p beriladi. Necha yoshdan shu fitness klubga kelib shug'ullanish mumkin? O'zi yosh tanlaydimi bu sport? Shifokorlar albatta 14 yoshgacha bizga muskullarga yuklama berishni maslahat bermaymiz. 14 yoshgacha qanaqa sport bilan bo'lsa, sakraydigan, chopadigan bu sportlari to'g'ri keladi, lekin yuklamalarni 14 yoshdan boshlash kerak. Shtanga, og'ir atletika, undan keyin mana powerbuilding, o'sha bodybuilding bular hammaligisi 14 yoshdan boshlanadi. 14 yoshdan boshlanganda albatta oldin
biz maslahat beramiz, hozir mana laboratoriyamizda genetik analiz qilinadi. Agar shu bola topiladiki, bu Styler, bu bola nima yengil muskullar yoki og'ir muskullarga moyilligi bor. Agarda bu bola haqiqatda muskullar, katta muskul ola oladigan gen unda bo'ladigan bo'lsa, bunga aytamiz, qisqa masofaga chopadigan va og'ir sport turlari bilan shug'ullanish mumkin. Power building, body building. Agarda unda bu narsa yo'q bo'lsa, unga aytamiz, san marafon yoki uzoqqa chopadigan o'sha boshqa sport turi bilan shug'ullanish kerak. Ko'pincha bolalarni xohishi bo'lishi mumkin, lekin o'shani hozir 14 yoshdan bizga masalan klinikalarimizda ham shu analiz qilamiz. Ko'rib sportchini kelgusini e'tibor olamiz. Shuni harakat qilaydi, qanaqa yutuqlarga erishishi kerak. Ya'ni qobiliyatini oldindan uni tekshirib yetishmi. Bu juda yaxshi bo'ladi. Keyin yosh qanchalik yosh qatta bo'lsa ham hech qanaqa chegirma bo'lmaydi. Sport turi bilan shug'ullanish kerak. Asta-asta vrachni maslahati bilan uni qilish kerak. Hech qachon sport bilan to'xtash kerak emas. Oyoq yo'q bo'lib qolganda ham, yurmay qolganda ham, o'sha eng og'ir kasalliklardan o'tganda birinchi qiladigan narsamiz o'sha insultdan keyin ham boshqa ham odamni sport bilan o'ziga keltiramiz. Sport odam bu doimiy hayotda garovi bo'ladi. Rahmat. Foydali maslahatlar uchun. Rahmat. Yaxshi mashqlar bajaring. Demak, endi sportchilarimizga yuzlanamiz. 4-chi mashqimiz, so'nggi mashqimiz, ya'ni o'tilgan holatda o'sha trenajyordagi o'ziga mos kilogrammni qorin sohasiga tortish. Bu ham tanani orqa qismidagi mushaklarga yuklama beradi. Buni oxirgi mashqimiz bo'lgani uchun, ya'ni muskullarda oxirisida yana maksimal daraja ishlatish uchun 15 marotabadan 3 qayta takrorlanish tavsiya etamiz. Bo'ldi, tushunarli. Bu bizni shu bugun yangi kelgan 15 yasharli shogirdchamizga qarab qo'yaylik. Nima mashqlar? 15 yasharli shogirdimiz birinchi o'sha mashqlarimizni shu yugurish yo'lakchasida 15-20 daqiqa yugurdilar va endi yengil-yengil mashqlarni tavsiya qildik. Yelka va bugun yelka va qo'lni oldingi qismiga mashqlar bajaramiz. Hozirda yelkani birinchi mashqini bajaryapmiz. Vazinlar. Vazinlar necha kilogramm vaznda? Juda ham o'zlariga mos. Mana ko'rib turibsizlar, 2 kilogramm. Bu o'zlariga mosmi yoki yengil bo'lganliklari uchun yengil vaznmi? Yangi bo'lganlar uchun ham va o'zlariga juda ham mos. Hozir masalan yangi bo'lib, men masalan yangi bo'lsam, vaznimga nisbatan 2 kilogramda emas, 7 kiloda, balki 10 kiloda ishlashim mumkin. Bu ukamizni ham vaznlarga mos, ham o'zlarini yangi bo'lganlar uchun mos. Ba'zi bir sport zallarida shunaqa ko'tarishadiki, og'ir vaznni qo'yib olib, chiranib ishlashadi. Bu mutlaqo noto'g'ri. Balki o'sha mushaklar va paylarda cho'zilishiga yoki jarohatiga yoki muskullar yirtilishiga olib keladi. Hech qachon bu sport bilan, ya'ni tosh bilan shug'ullanib turganda shoshilib bo'lmaydi. Sekin-sekin, zinama-zinama, yengil vaznda ko'tarishni tavsiya etamiz. Demak, tushunarli. Endi bu ukamiz haftada necha marta shug'ullanadilar? Haftada eng kami 3 marta, bo'lsam 4 marta tavsiya etamiz. Necha soat? 1,5 soat shug'ullanamiz. Demak, sizga juda ham katta, juda ham foydali maslahatlar berdingiz. Juda ko'p mavzularga to'xtadik. O'ylaymizki, keyingi yana ko'rsatuvlarimizda ham sizlarni fitness klubingizga tashrif buyuramiz. Rahmat, Abdulla aka, rahmat. Sog' bo'linglar.
Shuning bilan bugungi ko'rsatuvimizni yakunlaymiz. O'ylaymizki, bugungi ko'rsatuvimiz sizlarga manzur bo'ldi. Boshqa ko'rsatuvlarimizdan farqli o'laroq sportchilarimiz bilan jonli suhbatda o'tdi. Kerakli ma'lumotlarni o'zingizga oldingiz deb o'ylaymiz. Ko'rsatuv haqida fikr va mulohazalar, savollaringiz bo'lsa, ekraningizda ko'rib turgan raqamga Telegramdan yo'llashingiz mumkin. Keyingi ko'rsatuvlarda uchrashguncha xayr, salomat bo'ling.